Salam aleykum, mahir qullar, kanalning aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar, xonadonlaringda faqat yaxshilik kunlar bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda avvalgi darsimizda to'qigan mishiqcha nomli shapkamizni davom ettiramiz. Tepadagi quloqchalarni chiqaramiz. Uning uchun mana bu orqa tomoni bo'ladigan bo'lsa, bu tomoni oldi bo'ladi. Mana shu joydan qisqartirib boramiz to'qimamizni. Hozir mana oxirgiga keldim. Mana bu boshlanish tomonidan ikkitadan bitta chiqarib olamiz. Aylanib kelib mana bu o'rtasida ham ikkitadan bitta chiqarib olamiz. Yana ikkitadan bitta chiqarib olamiz. Birinchi ikkitadan bitta chiqarib olamiz, keyin oxirida yana bu tomonga to'qib kelganmiz, yana ikkitadan bitta chiqarib olamiz. Mana shu holatda ana shu o'rtasi qisqarib boriladi. Buning uchun hammasini nechta ana bu ustunchalarimiz borligini sanab olamiz. Qabariq ustunchalarini men aylantirib sanab chiqqanimda 37 ta qabariq ustuncha chiqdi. 37 tani endi yarimini hisoblaganimizda bu tomoniga 9 ta, bu tomoniga 9 ta, o'rtada bitta qoladi. Sanab olamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 yana bu tomoniga ham 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mana shu o'rtasini belgilab olamiz. Mana belgilab oldim. Bu tomonida ham 18 ta, bu tomonida ham 18 ta. Mana bu o'rtadagi bitta o'zi alohida bo'ldi. 18 18 36 bitta bilan 37 ta bo'ldi. Belgilab oldik. Endi havodan ikkita zanjir olamiz. Nakit qilib mana bu qabariq ustunchamizni to'qib olamiz. Mana bu qabariq ustunchamiz bilan yarimini to'qiymiz, nakitini. Orqa tomondagi yassi ustunchamizdan ham olib uni ham nakitini to'qiymiz. Kuruchogimizda 3ta qoldi. Uchalasini baravar berkitib olamiz. Mana boshqatda yana ko'rsataman. Havodan 3ta zanjir oldim. Nakit qilib qabariq ustunchamizni to'qiymiz. Nakitini o'zini 2ta qoldi kuruchogimizda. Nakit qilib orqa tomondan yas ustunchamizni to'qib olamiz. Nakitini o'zini to'qiymiz. Kuruchogimizda 3ta qoldi. Uchalasini baravar bekitamiz. Shu holatda qisqartirdik. Endi belgilab qo'ygan joyimizgacha bitta qabariq ustuncha, bitta yassi ustuncha to'qib boramiz. Belgilagan joyimizga 2ta bitta yassi ustuncha, bitta qabariq ustuncha qolgungacha to'qiymiz. Mana belgilagan joyimizga keldik. Bitta qabariq ustuncha bilan bitta yassi ustuncha qoldi. Mana shuni endi birlashtirib olamiz. Nakit qilib qabariq ustunchamizni nakitini o'zini to'qiymiz. Nakit qilib yassi ustunchamizni ham nakitini o'zini to'qib birlashtirib qo'yamiz. Uchalasini baravar to'qiymiz. Mana bu o'rtadagi qabariq ustunchamiz qabariq ustuncha bo'lib to'qilib ketaveradi. Uni qisqartirmaymiz. Har doim bir xil ketadi. Endi bu tomondagi yassi ustunchamizni nakitini to'qib olamiz. Qabariq ustunchamizni ham nakitini to'qib olamiz. Mana shu holatda bu tomonini yassi ustuncha, qabariq ustuncha to'qigan to'qimamizga binoan to'qib boramiz. Birinchi boshlagan joyimizgacha qabariq yassi ustuncha, qabariq ustuncha
Mana ikkita qoldirdik boshlagan joyimizdan keyin. Qabar ustunchamizni. Mana ketini to'qiymiz. Yas ustunchamizni mana ketini to'qiymiz. 3ta bo'ldi. Mana shu holatda qisqartirib olamiz. Birlashtirib olamiz. Havadan 3ta zanjir olamiz. Nakit qilib ana bu ikkita birlashgandi. Buni birlashgandi. Bitta. To'qib olib, nakitini o'zini to'qiymiz. Yonidagi qabar ustunchani ham nakitini o'zini to'qiymiz. Guruchakda 3ta qoldi. Bir-bir to'qib olamiz. Yana nakit qilib orqadagi qabar ustunchamizni qabar ustuncha yas ustunchamiz yas ustuncha qabar ustunchamizni qabar ustuncha qilib to'qib boramiz. Qabar ustuncha nakit yas ustuncha belgilagan joyimizgacha borib olamiz. Mana belgilagan joyimizga keldik. Mana bu yas ustuncha qoldi. Uni qabariq ustuncha bilan mana bu yas ustuncha birga to'qigan edik. Shuning uchun 2ta qoldi bu bilan bu. Nakit qilib orqadagi yas ustunchani to'qib, nakitini o'zini to'qib olamiz. Nakit qilib qabariq ustunchamizni ham nakitini o'zini to'qiymiz. Mana 3ta qoldi. Mana bu o'rtadagi qabariq ustuncha bo'lib to'qilaveradi. Ortiqcha haligi o'rtadagi bitta bu. Mana endi mana bu birlashgan qabari ustunchani qabari ustuncha qilib to'qib olamiz. Yas ustunchani yas ustunchani to'qib oxirigacha to'qib bormay 3tani baribir to'qiymiz. Yana shu holatda davom etamiz. To'qimamizni, shapkamizni boshlanish joyigacha. Mana boshlagan joyimizga kelib oldik. Bitta yas ustunchani nakitini o'zini to'qib olamiz. Qabari ustunchani nakitini o'zini to'qib olamiz. Mana bu qatorimiz ham oxiriga yetib keldi. Havadan 3ta zanjir olib mana bu 2ta jub turgan qabar ustunchalarda qabar ustuncha qilib to'qib olamiz. Orqadagi yas ustunchani yas ustuncha qilib to'qib baravariga qisqartirib olamiz. Qabar ustuncha yas ustuncha. Ana bu joyda yana bitta qisqardi. Qabari ustuncha yassi ustuncha to'qib belgilagan joyimizga borib olamiz. Mana belgilagan joyimizga keldik. Mana bu qabari ustuncha bilan mana bu berkitilgan qabari ustuncha to'g'ri keldi. 2ta qabari ustuncha nakitini o'zini to'qiyman. Nakit qilib mana bu birlashgan qabari ustunchani ham nakitini o'zini to'qib uchalasini bir o'tkazamiz. Qisqartirib oldik. O'rtadagi bitta qabari ustunchamiz biz holicha to'qiladi. Mana bu birlashgan qabari ustunchamizni ham qabari ustuncha qilib nakitini o'zini to'qiymiz. Keyingisini ham nakitini o'zini to'qib birlashtirib olamiz. Endi yana shapkamizni boshlagan joyimizgacha to'qimamizga binoan to'qib boramiz. Qabarig'ini qabari yassini yassi qilib. Qisqarib boryapti. Mana boshlangan joyiga keldik. Mana bu qabariq ustunchani qabariq ustuncha to'qib olamiz. Nakit qilib
Nakitin özünü tokuyumuz. Mana bu koşulgen kabarık üstünçanı ham. Nakitin özünü tokup birleştirip olamız. Mana şu halde ahırıge yetip geldik. Birleştirici zancir bilen birleştirip olamız. İçige birleştirsek hem buladı. İçiş kıyım buldu. Şu halette buldu. Şimdi yine havadan üçte zincir ovalı. Yine devam ettiramız. Bana bak. Koşulgen kabar üstün çanı. Nakitin uzun tokuyumuz. Yine deyge kabar üstün çanı. Uzunu toku bunu ham birleştir olamız. Bu katarımızda ham. Bana şu halette. Aylantirib chiqamiz. Mana belgilagan joyimizga keldik. Mana bu o'rtadagi belgilaganimiz o'z holicha to'qiladi. Ikkalasi birlashdi. Mana orqada yana bitta qabarq ustunchamiz bor. Naketini o'zini to'qiymiz. Mana bu birlashganini ham her daim birleşkenini bitta qilib to'qiymiz. Belgilaganimizni qabar ustuncha qilib to'qib olamiz. Mana bu yana birlashgani turibdi. Birlashganini bitta qilib olamiz. Nakitini to'qiymiz. Arqasidan yassi ustuncha turibdi. Yassi ustunchani ham nakitini to'qib uchalasini birlashtirib olamiz. Yana boshlagan joyimizgacha to'qimamizga binoan to'qib boramiz. To'qigan joyimizga keldik boshiga. Yassi ustunchamizni naketini o'zini mana bu ikkala birlashgandi. Birlashtirib naketini o'zini to'qib birlashtirib olamiz. Mana oxiriga keldik. Havadan yana ikkita zanjir olamiz. Uchta emas, ikkita olamiz. Chunki men uchta olganimda ozgina bilinib qoldi. Ikkita zanjir olamiz. Mana bu qo'shilganini bitta naketlik ustuncha naketini olamiz. Mana bu keyingisi ham qabari ustuncha ekan. Buni ham naketini o'zim topib qisqartirib birlashtirib olamiz. Yana har doimgidek belgilagan joyimizga to'qib boramiz. Mana yana belgilagan joyimizga keldik. Qabar ustunchani naketini mana bu ikkita qo'shilgan qabar ustunchani ham naketini to'qib birlashtirib oldik. O'rtadagi mana belgilaganimiz o'z holicha qabar ustuncha bo'lib to'qiladi. Mana bu birlashgan qabar ustunchalarimizni nakitini o'zini yonidagi qabar ustunchani o'zini nakitini o'zini to'qib birlashtirib olamiz. Yana to'qimamizga binoan oxirigacha boramiz. Mana oxiriga keldik. Qabar ustunchani nakitini nakit qilib mana bu yonidagi bir-biriga qo'shilgan qabar ustunchani ham nakitini o'zini to'qib birlashtirib birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Mana shunday qilib shapkamiz oxiriga keldi. Ana bu belgilagan joyimdan bu belgilagan joyingacha 14 ta mana bu qabar ustunchalar qoldi. Mana bu qabar ustunchani ham hisoblagan holda buni hisoblamaymiz o'rtadagini. Buni hisoblagan holda 14 ta qoldi. Bu tomonida ham 14 ta qoldi. Shu bilan shapkamiz bitdi. Endi buni ipini uzib shapkamizni teskari tomonidaga o'ngarib buni olib tashlaymiz endi.
Mana bu o'rtasini bir-biriga qo'yib, mana bu chekkasidan ipimizni o'tkazib, nakitsiz ustunchalar bilan to'qib olamiz. Bu tomonidagi zanjirni ham olamiz, u tomondagi zanjirni ham olib, mana bunday nakitsiz ustunchalar bilan har bitta zanjirga bittadan to'qib olamiz. Mana shu holatda oxirigacha to'qib olamiz. Mana shunday kelib, o'rtasini ham to'qib, bu tomonga kelib olamiz. Mana to'qib kelib oldik. İpimizni mustahkamlab, mana shu tepasiga berkitib olamiz. Zanjirlarni orasiga. Mana shunday qilib shapkamiz bitdi. Endi o'ng tomonini o'ngaramiz. Mana shapkamiz mana shu holatda bo'ldi ko'rinishi. Agar yoqqan bo'lsa, sizlar ham to'qib ko'ringlar. Qalingina bu 5 oylik, 4-5 oylik bolaga to'g'ri keladi. Kiyganda juda ham chiroyli turadi. Mana tepalari. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi darsgacha xayr.